Hamaga assalomu alaykum. Biz International kompaniyasi Dilara Hoshimova bilan birgalikda. Anvar Javhar bilan birgalikda bugun ishimiz rosayam pappo bo'ldi. Kechgacha kech qildik. Bizda Koreyada hozir soatimiz necha bo'ldi? 6:30 bo'lyapti. Kechki 6:30 bo'ldi. Yaxshi yangiliklar bilan. Zo'r yangiliklar bilan. Mana ID kartalar chiqqandan keyin legal Qozog'istonlik legal bir tanishimiz Xinjong Sanimimiz yordamida mana bugun xudo xohlasa ID kartalarga topshirishdi. Endi men immigratsion bilan gaplashganingizda hali tushungandek bo'ldi. Immigratsion bilan Anvar gaplashdi. Tushunganim, u qizaloqlarini deb 7 yil bu yerda viza bilan yurar ekan. O'g'il bola tufayli. O'g'il, farzandlari tufayli 7 yil bu yerda yurar ekanlar va o'g'illari 7 yildan keyin xohlasa o'qishga kiradi, xohlasa ishga kiradi. Unda ham yana cho'zilib yurar ekan. Immigratsion tomondan juda ham yengilliklar va vizaga qayta yura oladigan vizaga legalni yura oladigan yo'llarini hammasini aytishdi, shanslarni berishdi. Juda ham bu Samat aka ismli akamiz Qozog'istonlik, o'zi aslida kelganlariga o'sha bir 7 yildan o'shdi. Farzandlarini ayollari bilan birga yetib kelishgan. Biz birinchi Hinjonsa bilan birga ular bilan immigrationga borganda juda ham tushkun holatda edi ular. Bizga viza beradimi, bermaydimi, xafa holat bo'ladi-yu, qo'rquv jo'natib yuboradimi. Lekin o'g'illari tufayli o'qishga kirgizdik o'g'illarini. Nelegal bu degan gaplar bo'lishiga qaramasdan kirgizdik. Kirgizib, yo'ldan ariza olib, keyin immigrationga topshirishda yordam berdi. Hinjonsa borib birgalikda qildik. Eng asosiysi mana bugun ancha tekshiruv, 6 oy davomida tekshiruv bo'ldi pashti. Juda ham uzoq tekshiruv bo'ldi va oxiri bugun immigration bilan gaplashdik, ularga ID karta beriladigan bo'ldi va eng zo'r tarafi bular endi Qozog'istonga borib kelishi ham mumkin. Xohlagan vaqtlar chiqqanda bemalol farzandlari o'zi 6 oydan oshmagan holatda любой joyga borib kelishi mumkin ekan. Juda ham yaxshi yangilik va maktab almashtirishi ham mumkin ekan. Va eng kuchli men kuchli deb bilgan narsam ota-onasi ishlasa ham bo'ladi. Ya'ni xohlagan zavoddan shartnoma olib kelib, stiker olib, bemalol ishlab, legalni ishlasa ham. O'quvchi bitirguncha, ya'ni 7 yildan keyin bitiradi, bitirguncha 7 yilgacha qonuniy kakshti deyirsizlar. Ana shunaqa qilib ishlashlari mumkin ekan, juda ham xursand bo'ldik biz ham. Albatta bu akamizning ham niyatlari ko'p bo'lgan. Albatta qo'rqmanglar, legal bo'lib qolganlar ushab olib kirib ketadi deb qo'rqmanglar, chunki ular ham juda ham ko'p yil davomida legal bo'lib yurishgan menimcha, ko'p yil davomida edi. Mana vizalari endi 2 haftadan keyin chiqadi. Dokumentlari hammasi tayyor qabul olindi va immigratsionni uje hammasi bo'ldi, tasdiqladi. Agar mana shunaqa farzandlari Koreyada tug'ilgan yoki bo'lmasam Koreyaga kirib kelganda o'sha 6 oy, 6 yil, 7 yilga yaqinlashayotgan bo'lsa, qo'rqmasdan borib topshirishlaring mumkin. Ya'ni bunda hech qanaqa taqiq yo'q, faqat shu Hinjonsalar bilan. Mana shu faqat o'zingizni dokumentga yig'ib bormang. O'zingizni dokumentga yig'ib borsangiz, o'sha bob kirib ketadi. Albatta. Immigratsiya bu anaqamiz, Hinjonsanimiz hammasini telefon orqali surishtiradi. Sizni ko'rib chiqadi, qanaqa nima noqonuniy ish qilmaganmisiz. Hammasini bilgandan keyin sizga topshirasan deb birga borib birga topshirdilarmi? Birga topshirdi. Birga topshirdilar, birga borib topshirib beradilar. O'shaning uchun juda katta yaxshi ishlardan bittasi bo'ldi. 3 kishiga viza qilish. Men o'shani chiqarib olmayman, qo'rqmanglar. Meni ham o'shani chiqarib yuboradi deb o'yladi. Dokumentlar yursangiz zo'r. Keyingi yangiliklarimiz endi o'qish yangiliklar bo'yicha Chonju tarafdan, Chonju shahrini ham juda ham ko'p odam so'raydi. Ko'p o'zbeklar ham bor. Chonju shahrida bitta Telex viza chiqdi. 4,600,000 won kontrakt. Bir yilga faqat kontrakt 4,600,000 won yotoqxonasi ichida emas. Mana shu universitetga qabullar bor hozir. Mana shu tezroq bersak shuncha yaxshi. Oktyabr oxirigacha yoki masalan noyabr boshigacha bersak yaxshi, bersalaring yaxshi deyapti universitet. Va ikkinchisi bizda Tejon tomonida chiqdi. Tejon tomonidagi universitet 3,990,000. Bu 9 oyga kontrakt. Sababi 9 oyligining sababi dekabrdan dars boshlagan bolalar iyunda tugatsa orada yana 3 oy bo'lib qoladi-yu bo'sh vaqt. O'shaning uchun 3 oy ham hisoblab turib 9 oylik deb belgilashdi. 9 oyga 3,990,000 yotoqxonasi 6 oy ichida. Juda ham arzon variantdagi universitet va bu universitet o'sha biz aytdikki, noyabr boshigacha qabul qiladi. Kimda kim agar shu videoda
Avgust geçen pulları koygan bize, avgust yok ki sentyabr boşda pulları koygan bize, mana şu proyekt boyunca hareket kılıştırsa bo'ladi. Albatta KDB'deki bank shot 6.5 ming o'zi minimalnisi, lekin biz tavsiya beramiz 8 ming dollar atrofida qo'yishi. Lekin qonun bo'yicha 6.5 ming o'tadi. Lekin endi baribir 6.5 ming zo'rga to'planganga o'xshamasligi uchun 8 ming dollar atrofida qo'ysalar, shu podkursga harakat qilsalar ham bo'ladi. Darslar dushanbadan payshanbagacha degi zo'r. Dushanbadan payshanbagacha, ha, juma, shanba, yakshanba, dam. O'sha qulaylik bor va bakalavrga o'qish qidirayotganlar, ya'ni juda ham ko'p telefon kelyapti. O'qishim yoqmayapti, o'zgartirib yubormoqchiman, qiynalyapman. Mana shunaqa talabalar uchun bakalavr ochildi bugundan boshlab. Va O'zbekistondan topik 3 daraja yoki bo'lmasam IELTS 5 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa 85%gacha skidka beradigan universitet bugundan qabul ochdi. U universitetga qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa tezlik bilan International Company ofislariga murojaat qilinglar. Va bular birinchi bosqichda qabul qilinishi bitta yaxshi tomoni tezroq dekabrda tezroq kirish mumkin. Elchixonaga tezroq kirgan tezroq natija olish mumkin degani. O'shaning uchun kimda-kim IELTS 5.5 dan yuqori yoki Sejong Haktan bilan bo'lsa ham 2 darajadan yuqori bo'lsa va topik 3 darajadan yuqori bo'ladigan bo'lsa, mana shu universitetda demak skidkasiga ilinishi mumkin va kelib o'qisa ham bo'ladi. Faqat bitta tomoni bu 4 yillik universitet emas. Bu kollej universitet. Kollej universitet 2 yil, ba'zi fakultetlar 3 yil. Kollej universitet bo'lgani uchun kimda-kim o'sha kollej universitetda o'qimoqchi bo'lsa kelishlari mumkin va juda ham ko'pchilik so'rayapti mendan. Kollejlari bitirganlar qana bo'ladi, ya'ni nima qilsa bo'ladi degan savol bo'lyapti. Birinchisi to'rdan to'r devonga o'tishi mumkin bir martalik. Unga o'tmay qo'ya qoling. U xavfliroq usul. Ikkinchisi agar topik IELTS darajasi bo'lsa, bakalavrni, ya'ni pionipsen qilib turib, ikkinchi semestrdan o'qishga kirish mumkin. Pionipsen ham qilsangiz bo'ladi, i yuton ham qilsa bo'ladi. Yuton ham, yana yuton qilsa ham bo'ladi va yana eng zo'r yo'li F2R degan viza chiqdi. Ya'ni fuqarolar kamayib ketayotgan hududlarda bitirgan bo'lsa, o'sha yerga vizani o'zgartirib F2R degan viza qilish mumkin bo'lyapti va ishlasa ham bo'ladi va yana bitta yo'li E7 vizaga. Agar mashina sozlik yoki bo'lmasam injiniering, elektr energiya sohalarini bitirgan bolalar to'g'ridan-to'g'ri E7 viza qilib turib, E7 da ko'proq yashab turib, keyin F2 viza ham qilishlari mumkin. Ya'ni imkoniyat ko'p. Bu ham bilasa yomon viza emas, D2-1 viza. U ham zo'r viza. Mana shunga harakat qiladiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsalaring, inshaalloh. Xudo xohlasa bemalol murojaat qilinglar. Va topik 2 darajadan yuqori, 2 daraja olganlar, podkurs qidirib yurganlar bo'lsa, universitet bor, sezonma-sezon qabul qiladigan universitet, ularni ham tayyorgarlik qil va eng asosiysi KDB bankga pulni qo'yish. Ko'pchilik KDB banki, ha, shuni aytib o'tkating, mana baqirib-baqirib, ovozini baland qilib aytib o'tkating, KDBga bank shot qo'yib qo'ysanglar, keyin tezroq ishingizlar bitadi. 3 oy turish kerak-da, biz ham bu yoqda 3 oy qaysi o'qishga jo'nataylik desa, u o'qisham aytadi, "Yo, 3 oy turgandan keyin bering" dedi. Bu o'qishimizga sek, "Beravering, bizga kerak" dedi, "faqat 3 oydan keyin tekshiruvga beramiz" dedi. Biz ham 3 oy orada anu arosatda qolib ketasizlar-da, o'shuncha 3 oy oldindan harakat qo'ring, 3-4 oy oldindan harakat qilinglar, bank shot qo'yib qo'yinglar. O'zingizlarning pulingiz bo'lsa, bank shot qo'yib qo'yinglar, juda ham tez bo'ladi. Aka, yana bitta narsa aytib o'tib ketay, orada kim O'zbekistondagi filiallarimga telefon qilib tushamayapsizmi? +82 10 65 86 60 00 telefon nomerim bor. O'sha Telegramiga yozib qolding. Kimi ishi qolib ketayotgan bo'lsa, kimi dokumenti ko'rilmayotgan bo'lsa, kimi ishi yurmayotgan bo'lsa, bemalol yozib qoldirsangiz, men bu yoqda Koreyada o'tirib, o'zim ham ko'rib chiqaman. Men bu bolani ishi nima bo'lyapti deb o'zim ham kirib qarab turaman. Shuning uchun u yoqda o'zlar siqilib yurmanglar. Keyin kimgadir aldanib qolib, boshqa international ekan deb kimgadir aldanib qolib, menga keyin aldanib kelib, men sizga qildiruvdimmi demanglar. O'zimga chiqoringlar dokumentlaringni, pasportlaringni tashlanglar. Meni bolam sizlami? Men ko'rib chiqaman sizlarning ishlaringni, albatta ko'rib chiqamiz Anvar bilan. Albatta. Shuning uchun mana shunaqa xatlar bizda ro'yxat bor, hammasi kimning ishi qayerdaligi haqida, o'sha bitta-bitta hal qilinadi. Albatta
mana bu odam ko'paygan sari ba'zan sekinlashgan mumkin, ba'zan tezlashgan mumkin. O'shaning uchun biz hammasini iloji boricha e'tibor berishga harakat qilyapmiz har bitta klient bilan ishlashga. Va eng asosiysi, o'sha biz ishlayotgan universitetlar juda ham yaxshi tushunadi. Ba'zi deadline'lar o'tib ketayotgan vaqtda ham iltimos qilsak, qabul qilgan holatlar ham bor. O'shaning uchun xudo xolisa, biz aytgan universitetlarga bizni tavsiya bilan kelmoqchi bo'lganlar tezroq ish bitadi. Palon joydagi universitetga qilib beringlar deydigan bo'lsa, ba'zan ular orqaga tashlasa, biz ham ishni orqaga tashlashga to'g'ri kelib qoladi. O'shaning uchun maslahatga amal qilsa yaxshi bo'ladi. Bizning maslahatimiz bilan bemorlar kelsa bo'ladi. Mana bizning maslahatlarimizdan kelgan talabalarimiz bor, mana savodoncha. Bular ham mana vizalarni 2 yillarga cho'zib olishdi. Juda ham zo'r, universitetlari juda ham zo'r. 2 yilga birdaniga cho'zib bergan. Hozir universitetlar 6 oyga cho'zyapti, yo 1 yilga cho'zyapti-da. Albatta. 2 yilga cho'zib beradigan kamdan-kam universitetlar. Mana bularniki hozir shunaqa. Bemalol aloqaga chiqarasiz. Mana shu yangiliklar hozircha kechki salqindagi yangiliklar. Salqin chiqib qoldi, ehtiyot bo'linglar. Gripp bilan yurib ketganmiz o'z Koreyada. Tokamdagi gripp. Agar kimda o'shani aytib o'taylik, yordam sifatida. Tomog'i og'rimasa-yu, lekin bo'g'ilayotgan bo'lsa, ya'ni qichib g'alati bo'lib, chunki men o'zimda bo'ldi shu narsa. Ya'ni yo'talaman desa boshlarigacha og'rib, juda ham qattiq kelayotgan bo'lsa, demak siz katta ehtimol tokam degan koreyskiy grippga chalingansiz. Va bu oddiy pankol yoki dorilar ichib yurish antibiotik bilan tuzalmaydigan kasallik. Agar uni qilib yuradigan bo'lsangiz, 5 yoki 10 kungacha isitma doim 38-39 bo'lib yurishingiz mumkin. O'shaning uchun buning holati tezligida o'sha sizga yaqin doktorga borib, bitta osmek olib olsanglar, sirazi qo'yib yuboradi. O'shaning uchun yurmanglar. Bizda ko'pchilik grippni oyog'ida o'tkazishga harakat qiladi. Bu oddiy gripp emas ekan. O'shaning uchun. Yo'q, yotib qolasiz ekan. Yotib qoldim. Men ham birinchi marta unaqa gripp. Korona bo'lganimda ham hech narsa bo'lmagandim. Oddiy bo'lgandim. Bu grip juda ham boshqacha keldi. Tokamdan juda ham ko'p odam o'lgan oldinda. Davosi yo'qligi sababli. Bitta ukol qildi. O'sha Gladys o'rtog'imga prokarislar o'layotganda bitta ukol olishadi, tirilib ketadi. Xuddi shunaqa bo'ldim. Bitta ukol oldim, tirilib ketdim. Juda yomon ahvolda. Ana shu Koreyadagilar burun oqmaydi, faqat tomoq qattiq bo'g'ib, isitma chiqishi boshlanadi. Ha, mana shu isitma ham juda ham yomon. Tura olmaysiz. Bel og'rib, oyoq og'rib, ana shunaqa. Voy, mana suyaklarim, qo'llarim yopilmasa, deyin. Juda yomon kasallik ekan u. Ana shu belgilari asosiy tokkami va isitma hech qachon 38 dan tushmaydi. Ana shuni e'tiborga olinglar. O'zingizlarga qaranglar, sog'lig'ingizga qaranglar. Eng asosiysi sog'liq, keyin pul, keyin ish. Birinchi o'rinda oila, sog'lik, hammasi. O'shaning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, issiqroqlinglar. Bolajonim qo'lingiz chiqib qolmayapti YouTube'imga. Operatorimiz qo'l og'rib ketdi. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz rosa ham ko'p yana chiqamiz. Inshaalloh. Vizalaringizni olinglar tezda. Rahmat.